Tabiq Sattoriyni qamaydigan insonlar bo'lsa, haqiqatdan ham qamaladigan bo'lsa, menimcha o'zbek YouTube'i birdan o'ladi. O'zbek YouTube'ida karillab yurgan lip bo'yi borib o'zini ossin. Men yagonaman, men tanxoman degani bormi, boshqasi bormi? Lip bo'yi. Otabek Sattoriyni qanaqadir necha kunlarga, nechidir oylarga yoki yillarga xudo ko'rsatmasin qamaydigan bo'lsa, bundan keyin bu qo'rqishdan emas. Mayda bitta yarimta blogerlar qo'rqmay o'sha xalqni murojaatini chiqarar, YouTube'larga ko'rsatar, ommaga, xalqqa ko'rsatar. Lekin bu inson qamalganidan keyin o'ylashim bo'yicha bironta blogger, jurnalistlar bironta oddiy xalqni murojaatini olmaydi. Internetlarda biron yerda o'zbek blogerlari paloncha tumanda, paloncha ko'chada mana bunaqa vaziyat bo'pti degan gaplarni hech qachon eshitmaysizlar. Tarmoqlarda ko'rayotgan sudlarimiz, do'stlar, haqiqatdan ham bir taraflama bo'ldi.